Travmatolog, ortoped, artroskopist Mamatjonov Alixon vrachining qabul jarayonidan lavha. 15 kundan beri majinda og'riyapti. Qo'lingiz og'riyapti. Ha, mana shu. Asosan mana shu ko'radi. Choy ichganib o'tirsam, ertalab turib, Qo'lni ko'tarolmaysiz. mana shu shunaqangi og'riyapti, chidab bo'lmayapti. Bu ishning asli ham mavzular hisobiga bo'ladi. Bo'yin umurtqasini grejasi asli ham mavzuda bo'ladigan kasallik. Bu endi sizda boshlanadi. Bu plechada patchni periartrit bilan adizmning taqdiri bilan ketadi. Hali sizga bunaqa nima berganingiz nevragingni og'riq beryapti shu zonadan. Hozir ham mana sizga qarab turibman, mana bitta nuqtada og'riqlar holat. Shu zonadan kelib turib, nima qilib ketadi-da. Sizga kerak bo'lsa, yotqizdirib, lecheniya qilib berishimiz kerak. Chunki buni asolati og'ir bo'ladi. Ya'ni qo'lni ko'tarolmay qolishlik, qo'lni oldinga yetmaslik, постоянный boshda og'riq, uyqusizlik, shunaqa holat bo'ladi. Shu boshlangandan beri bu qo'lim Yaxshi ishlar. og'ir ko'tarilmay qoldi-da. Yaxshi ishlar. Bitta ko'ramiz, holatingizga qarab turib, kiyim kirishlarimiz bizga bepul bo'ladi.